Assalomu alaykum, homiylar. Hozir bizni bitirib ketgan joyiga keldi, eshiklarni qo'yib ketishibdi. Mana eshiklar tayyor bo'libdi, xudo xohlasa. Bu yoqlarni ham ko'rishinglar mumkin. Hammadan ham qizig'i, ozgina сварщик lar shu ramkani qo'yayotganda xato qilib qo'ygan. G'isht terishdan oldin, to'g'rirog'i, penoblok terishdan oldin. Mana qaranglar. Bu yerda bo'yi 180dan baland bo'lgan bolalar bo'lsa, kallasini egib kiradi. Mana. Endi xuddi shu kvartira buyog'i mana. Ko'rasizlar, qancha разница si bor. Mana. O'zi дом larni standarti ikki bo'ladi. Shuni hisobini olib qilib ketish kerak bo'lgan. Ular ozgina olishmagan. Mana o'zi bitmasdan ham oldin egilib kirib chiqib yuruvdim. Xullas kalom, shunaqa gaplar.